Assalomu alaykum hurmatli aziz do'stlar, hurmatli aziz insonlar. Samarqand viloyati Urgut tumanida Sho'rajon Ubayev xonadonida yaxshi bir kunni boshlash arafasida niyatida turibmiz. Sho'rat akamiz el xalqimga to'y beraman deb yaxshi bir niyatlar bilan elni oldiga dasturxon yozaman, elni duosini olaman deb ko'p yillardan buyon orzu niyatda edilar. Xudo nasib etgan bo'lsa 2022 yil 21-da hammani mehmonlikka chaqiryapti. 22 noyabr kunida katta ko'pkarli to'yga Samarqand viloyatidagi xalqlarni, mehmonlarni, qo'shni viloyatlardan mehmonlarni chaqiring deb bu odam katta bir niyat bilan elni chorlayapti xonadoniga. Ilohim mana shu boshlayotgan to'ylari chiroyli o'tsin, sog'-salomat, tinch o'tsin. Sho'rajon aka Ubayev halol mehnat bilan, peshona ter bilan elga bitta katta chiroyli ko'pkari uloq to'y qilish niyatlarida. Sho'rat akamni do'stlari, qomi qarindoshlari, aka-uka, yor birodarlari, nisbot mahallasidagi ajoyib insonlar to'yga o'z hissalarini qo'shadilar. Mana Bag'asht mahallasidan qassob bobomiz yonimizda, xudo xolasa hammamiz birgalikda xizmat qilamiz. Melisjon qassob, nimalar qo'yiladi xudo xolasa to'yga? 10 ta to'y. Yashang. 5 ta tuya. Yashang. 15 ta ho'kuz. Rahmat, rahmat. 20 ta qo'y. Yana qolgan nimalar ko'p ali. Ha, xudo xolasa. Ha, priz ham bor. Oxirida priz ham bor. Yashang. Priz ham bor. Nasib bo'lsa hammamiz xizmat qilamiz. Mana bu solimlar e'lon qilindi. Bu boshlanishi xudo xolasa. Nisbot xalqi hammasi, hammalarini bilaman. Bir necha yillar mana shu mahallada xizmat qilganmiz. Barcha ko'pkarlar bir-biridan chiroyli o'tgan. Biz o'ylaymizki, ertaga Sho'rajon Ubayevning xonadonidagi yaxshi kun uloq ko'pkari ham bundan-da chiroyli, bundan-da ko'tarinki ruh bilan, yaxshi kayfiyat bilan o'tadi degan umiddamiz. Ilohim niyatlarga yetaylik. Odiljon aka, sizga sog'lik, salomatlik, chavondostigi omon bo'lsin. Barcha muxlislar, biz ham sizning muxlisingizmiz. Xudo xolasa to'yda xizmat qilib berib, chiroyli syomkalarni olib, butun el xalqimizga namoyish etasiz degan umiddamiz. Omon bo'ling. Hamma sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Yurtimiz tinch bo'lsin. Prezidentimiz omon bo'lsin. Tuman hokimligimiz, viloyat hokimligimiz, ko'pkari federatsiyasi doimo sog' bo'lsin. Elimizni yaxshi kunlarda xizmatda bo'laylik hammamiz. Omon bo'linglar.